Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda akalarimiz mana Qirg'izistondan qo'chqorlarni olib kelibdi. Bu kattaroq variantlari, u nariyoqda mana kichkina variantlari ham bor ekan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, manzil Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Amrobod qishlog'idan bo'lyapti. Hozir shularni narxlarini yoritib beramiz. Ko'rib turibsizlar, xudo xolasa qo'chqorlar vabshe zo'r. Xo'sh, mana bu kattalardan boshlaydigan bo'lsak, mana tamg'alari ham bor, o'sha Qirg'izistondan o'tgan. Mana bu arashon zotli bitta bor ekan bundan ham. Bitta mana shu qo'chqor bor ekan, qolganlari gibrid. Mana ko'rib turibsizlar. Bular tishi bormi? Yo'q, endi tishi chiqaradi. Endi tishi chiqaradi. Qo'zi hali. Qo'zilar. Qo'zi ekan mana. Bitta o'sha vesida shu jichepchi farqi bor ekan. Masalan, qanchadan qanchagacha vesi? 70 kg, 85 kg shunaqa farqi bor ekan. 70 kg bilan 85 ta atrofida. Tushunarli. 70 kilometr. Ha-ha. Yeb ichishi xudo xolasa. Yeb ichishi xudo xolasa bir haftagacha. Zo'r, a? Kafolat bilan beraman. Ha-ha. Qachon kelgan bular? Kechagacha kirin tushdi aka bular. Nechta jami? 20 tadagida 3ta sotilganmiz, 17 ta qoldi. 17 ta qoldi? Aha. Tushunarli. 17 ta qoldi. Bunlar o'sha tulashni boshlabdi, nimasi? Boshlagan aka. Yemga ham, suvgani ham bular. Jo boshqacha qarayapti. Xo'sh, narxiga keladigan bo'lsak. Qancha? Narxi aka 3.5 milliondan 4 milliongacha. Kep savdo qilsa, men aytdim 3-4 so'm bu yog'i bilan kelishamiz. Kelishiladi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Значит, mana kattalari 4 million kami bor, a? Mana ko'rib turibsizlar, mana shu kattalari 4 million kami bor ekan. Kichkinalarini. Shu chichepcha kichkinalari bor ekan, ular 3.5 dan kelishiladi. 3.5 dan kelishamiz aka. 3.5 milliondan kelishiladi. Razisasi kam o'zi. Qashla urug'liqda aka, zo'r bo'ladi, qo'yga qo'shgani. Shunarli. Xo'sh, bular dastav xizmatlari qana bo'ladi? Dastavkasi xudo xolasa Bog'dod bo'ylab besplatni, Bog'dod tashqari chiqilganda kelishlamiz aka qolgan. Ha, Bog'dod bo'yicha nechta olsa ham dastavkasi bor. Besplatni. Besplatni. Agar 10 ta oladigan bo'lsa, vodiy bo'yicha gaplashamiz. Kelishiladi, xudo xolasa. Kelishiladi. Kelishiladi ekan, mana hurmatli obunachilar, yeb ichishini ko'ryapsizlar. Nima deydi, shipirga payan tashlashib qo'yishibdi. Ko'shanishyapti mana. Hammasi pechati bor ekan, qulab. Pechati bor ekan hammasini. Qirg'izistondan olib o'tishib ekanlarimiz. Kolejni o'tgan aka, karantinda turgan, xudo xolasa. Aha. Uyaltirmaydi. Tushunarli. Xo'sh, hozir endi kichinalarni ko'rsatamiz. Voy jonivor tushun. Mana. Rasmga olib qo'yamiz. Aloqaga chiqurasizlar, hurmatli obunachilar. Mana. Mana shu qo'chqorlar. Sog'lom qo'chqorlar, xudo xolasa. Ha. Xudo xolasa bularni kichina qo'zilari ham keladi, a? Keladi, keladi. Xudo xolasa qo'zi sezonda уже hech qancha qolmadi. Kichinalarni ham olib kirishadi. 100 ta, 200 tagacha xudo xolasa yetkazib beramiz. Ha. Tushunarli. Xo'sh, endi narglarni ko'rsatadigan bo'lsak, Nargilarni ko'rsatadigan bo'lsak, bular ham Qirg'izistondan kelganmi? Bular ham Qirg'izistondan kelgan. 3 kun bo'ldi aka bular kelgan. Bular 3 kun bo'lib kelganiga, bular necha oylik bular? Bular aka 4 oylik. 4 oylik qo'chqorlar. 4 oylik qo'chqorlar hammasi qo'chqorlar. 4 oylik qo'chqorlar aka. Aha. Bu jonov, junlarni olib qo'ysizlar-da. Junlarni olib qo'yilgan, xudo xolasa chiroyli. Nechta jami? Jami bu yerda hozir 11 ta qoldi. 30 ta edi, xudo xolasa. 30 tadan 10 ta qoldi. 10 ta qoldi aka. Narxi qanaqa? Narxi do'sti 2.5 million, kelib savdo qilsa aka 3-4 so'm tushib beramiz. Tushib ber, kelishiladi, xudo xolasa. Pashti hammasi bir xil aka. Hammasi bir xil. Oldi qo'chqorlar ketib qolyapti. 2.5 milliondan kami bor ekan mana. Ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar, albatta kelishiladi. Agar bitta joyga bo'lsa, bitta joyga bo'lsa 2 million 100 ming tushib beramiz aka. 2 million 400. 2 million 400 ming dastavka ichida. Dastavkasi Vodiy bo'yicha. Vodiy bo'yicha aka ichida. Vodiy bo'yicha dastavkasi bor ekan. Albatta yana kelishiladi, xudo xolasa. Ha, mana aloqaga chiqurasizlar, hurmatli obunachilar. Bundan ham yana keladimi partiyadan? Keladi, xudo xolasa aka, bir haftaning ichida keladi. Bir haftaning ichida yangi partiyasi keladi ekan. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqurasizlar, mana Qirg'izistondan o'tgan qo'chqorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana qo'zilar. Qo'zi qo'chqorlar. Qo'zi qo'chqorlar. Bu sovliqlari ham keladimi? Sovliqlari ham keladi, xudo xolasa. Endi hozir bu qo'chqor yaxshiligi uchun qo'chqor olib kelyapmiz aka. Ha, tushunarli. Manzilni yana bir marta eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Amrobod qishlog'idan bo'lyapti. Kelaverasizlar, Telegram kanalining lokatsiyasini tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqib yana ham to'liqroq ma'lumot olishlaringiz mumkin.